Assalomu alaykum, qadrli tomoshabin do'stlar, qo'shiq shinavandalari. Avvalambor, aziz onajonlarimizni, hurmatli opa-singillarimizni o'tgan go'zal ayyomlari bilan chin yurakdan muborakbod etamiz. Biz ona vatanimizni, mehnatsevar xalqimizni ulug'lab qancha kuylamaylik, shuncha oz. Vatanni sevmoq iymondandir. Biz serqiyosh mustaqil O'zbekistonimizni sevmoqimiz, e'zozlamoqimiz, u bilan faxrlanmoqimiz, uning tinchligini ta'minlashda o'z hissamizni qo'shmoqimiz darkor. Mana bu oqshom ham O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq artisti Olmaxon Hayitova o'zlarining bir qator shogirdlari bilan vatanni kuylab topdim baxtimni deb nomlangan konsert dasturini e'tiboringizga havola etdilar. Marhamat, tinglang, tomosha qiling. Sizlar uchun O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq artisti Olmaxon Hayitova kuylaydi. Vatanni kuylab topdim baxtimni, To'ra Said she'ri. Bu qo'shiq bu oqshom ilk bor ijro etiladi. Thank you.
삶의 원사입니다. 아지 도스터, 가든 호라즘 샤플리게다 جمعچه سواره ایاللر بودگنید. اولر گرد باشگه آغر کلر چشگنده ارکتلر بلن بر قطارده دروب یاو بلن آلشن میگنلر. سواره ایاللر هیچ کچان دشمن بولگه اسیر چشمگنلر. اولر دایما مرد اوز بدنگه و اوز خلقگه صادق قلگنلر. بز آلمخانه به اجراسته سواره خوشبونه تینگلر تماشاقلگنمزده بز اونگمزده جنگچه سواره ایوانلر نمایان بولید. مازینین اولمه صداسه قلبمزده سواره. مرحمت دینده سواره. اگه دوستر بو سوارانه جنگ سوارانمز اون تا اون بیشت اشولا اتکرنه کین آوازین کزریم اتدلا. این دارد شو آقای سه آوازان هر دایر کزی ترکت را ترین در بیه یافتند. چون هر یه نرگس گری بوده که چرا اصلا وقتی که اشولام دام یعنی اشولام بیکن کلم یا بیاد لازم ات ترکت لام من. این یعنی کلم سر ات بردم سر نر بوده بزرگ که چرا زنی نسل. Oh,
Aziz dostlar, men hozir sahnaga katta hurmat bilan Respublika O'zbekistonova gastrol konsert birlashmasi bosh direktorining mo'vini O'zbekiston xalq obizi O'lmas Saidjonovni taklif etaman. Marhamat qilamiz aka. Assalomu alaykum, aziz tomoshabinlar, onaxonlar, opa-singillar, aka-ukalar. Mana bugun yurtimizdagi ajoyib bir katta ulug' koshonada ajoyib san'atkorlarimizni katta bir mana konsertlariga tashrif buyurib kelgansizlar. Avvalambor sizlarga ming bor tashakkur. Mana hammalaringizga ma'lum, Olmaxona bom bir qancha yillardan beri mana shu xalqimizga beminnat xizmat qilib kelyaptilar va shu bilan birgalikda mana o'zlarining yonlariga bir qancha yoshlarni olib, shularni tarbiya qilib, kelgusiga o'zlariga o'xshagan ajoyib san'atkorlar qilib yetishtirib, mana sizdek ajoyib insonlarga sovg'a qilib kelyaptilar. Mana shu borada men hozir sizlarga aytmoqchi bo'lganimki, mana shu o'tgan 97 yilda uchta ajoyib ulug' hofizimiz Kamuljon Otaniyozov, Ma'murjon Uzoqov va Hoja Abdulaziz Abdurasulov nomlaridagi birinchi respublika ko'rik tanlovini qilib o'tkazdi. Ana shu ko'rik tanlovda o'zlari savollari bo'ldi. Bir qancha yoshlarimiz qatnashdilar. Shu jumladan shu Kamuljon akaning nomlariga bag'ishlangan ko'rik tanlov albatta mana shu Xorazm viloyatida bo'lib o'tdi. Ana shu ko'rik tanlovga 52 nafar yosh xonanda qatnashdi. Ana shu ko'rik tanlovda qatnashgan yoshlarimiz mana bugun mana shu sahnada sizlarni oldilaringizga chiqib o'zlarining xizmatlarini qiladi. Bular mana Og'abek Sobirov, Otamurod Nurmatov, Azamatjon Otajonov va Zarifjon Zafarjon ukamiz mana shu bugun sizlarning xizmatlaringizda bo'ladi. Kelgusida biz mana shu uchta tanlovda qatnashib o'zlarini qo'shiqlari bilan xalqimizni dilidan joy olgan mana shu yoshlarimizni mana shu sahnaga yig'ib siz aziz tomoshabinlarga yana bir ajoyib katta konsert qilib sizlarga sovg'a qilmoqchimiz. Shu borada yana bir narsani aytib o'tmoqchimanki, mana shu keyingi 2 yil ichida respublikamiz rahbariyatini, shaxsan prezidentimizni mana shu o'zbek milliy san'atiga, estrada san'atiga, urf-odatlarimizga beriladigan ajoyib katta bir e'tiborlari mana shu bugungi o'sib keladigan yoshlarimizni yana ham ruhlantirib yuborib, shu san'atimizni kelgusida gullab yashnashi uchun mana o'zlarini halol mehnatlarini mana bugun ko'rsatib kelyapti. Shu jumladan foydalanib, mana shu fursatdan foydalanib, sizlarni hammalaringizni mana shu kirib kelayotgan Navro'zi ayyom bilan chin yuragimdan tabriklayman, uzoq umr tilayman, oila a'zolaringizga hamisha sog'lik salomatlik tilayman. Mana Navro'z bayramlarimiz yaxshi o'tsin, hammalaringizga sog'lik salomatlik tilaymanda mana konsertimizni tomosha qilinglar va kelgusida ana shu ko'rik tanlovlarni davom ettiramiz. Mana yaqinda Buxoroda, undan keyin Jizzaxda ana shu tanlovlar bo'lib o'tadi. Estrada janri to'g'risida, o'zimizni milliy sozlar to'g'risida marhamat borib ishlaringizga shunga qiziqqan yoshlar bo'lsa marhamat borib qatnashsinlarda. Olmaxona bo'lsa sizga ana shu fursatdan foydalanib uzoq umr tilayman, sihat salomatlik tilayman. Hech qachon qarimang, ana shu yoshlarni tarbiya qilib xalqimizga yetkazib berishda sizga hamisha Xudodan, Allohdan kuch quvvat tilayman. Ana shu o'sib keladigan yoshlar ham sizga o'xshagan xalqimizni shu hurmatiga sazovor bo'ladigan insonlar bo'lib yetishlariga tilakdoshman. Hozir sizlarni ruxsatlaringiz bilan ana shu tanlovning ajoyib qatnashchilaridan biri Otamurodjon Nurmatovni sahnaga taklif qilamiz. Aziz do'stlar, men ustozim Komiljon Otaniyozov bilan bir umr faxrlanaman deydilar Olmaxonada. Ustozim mehnati tufayli qo'limga soz olib, Olmaxon bo'ldim. Vatanimni kuylab, elga tanildim. Ha azizlar, Olmaxonada bir umr o'z ustozlariga sodiqdirlar. Mana bugungi kunda Olmaxonaning o'zlari ustozdirlar. Mana bu oqshom O'lmas aka Saidjonov aytib o'tganlaridek
ularning bir qator shogirdlari o'z san'atlarini namoyish etadilar. Mana hozir sahnaga birinchi bo'lib Otamurod Nurmatovni taklif etamiz. Muyassar Pirmatov.
kavuşalım. Oh,
Bundan kalik yüz gülmedim, bu yaşta canlasa can, ben ömermem.
Zarifli şiirim, muhabbetim sende yetaydi. Thank you.
Kere Kore, Abdülla Safoyev şiiri. Thank you.
شو خارزم من سنتين قلبم برمي حاضر منا بزا ما قبلين قل فاتن قزاني ياشنا اعتبرسا بوميدي بربر ورتالا شو ياشا جسيم من شو ياشلادن قارشمون حاضر اتا شو سنتين قلب geliyordu ينا الله سنتين سنت اوازنا اواز قرشلسن شو ابراهيم مندنا بلند بولا ورسن هيچ قطن شو حالتن من شو نظرمدن هیچ قطن قلب Ya sen Aysam Tuğra kimliğinden ikimiz bir günde Tuğra'mız. Fakat ne o dedi? İki gün. İki gün farkı var ya, yerlerde bir araya gelmişlerdi. Bu değerli Va Murat Ketar Ahmet dostum. Kudayım senin hem işe kalkın arasında hürmetli izlediğin bana kola versin. Bizler ya okşap, sana okşap, bana şu çıkartken şahitlerimiz Özbekistan halk etkisi olsun. Bütün dünyaya danılsın. Aziz dostlar, ben indi yapmak istedim. Beni çıkıp yapıdırıp koydu bu amıra. Bana şimdi yaşlarını etrafımıza topla. Karadın'da şimdi zor zor sanatkarlar çıka yaptı. Kudayım Respublikamızda her bir burça gede, her bir vilayet yerinde çıksın. Bize şimdi küte yapmaz. Bu amıra ki yoksa gel. Allah'ın yoksa gel. Kamilene ki yoksa gel. Mahmut Çavuzakurları ki yoksa gel. Sanatkarlar çıksın. Mene şunçeli bilere, şu hürmet biler, izzet biler, Üzbek Nova Kansiyet Gastron Birleşmesi'ni mene kette zavada hizmet kire yapmaz. Anan nazar uçkayem bilen rakberimiz, Bahtiyar Yakıv uçkayem kette rakber, halkımızı şimdi kursan kılıp, bütün yengiliklerini kılıp, bütün Respublika boyunca mene, bütün kongreslerini ilan kılıp mene ölmezcan getirip verdiler. Şu rakberlerimizden ömrü uzak olsun. Çünkü buna halkımızda yakşı yakşı senetkarlarını çıkarıp, yakşı yakşı muzike, yakşı yakşı eşyalarını sizlere takdim kılmaktırlar. Şunun için ben şu yakşı bilen bir gerekte, kısmet kılıçından, kudadan nikah yakıp kursam ben, karar etrafımda bütün yakşı, bütün ömrümünü halkım için, vatanım için, kavramlı ömrümünü halkımda kısmet kılıçta sizlere veda kılamam karışan veriyor. Yeah.
Zəfər bey turubdu, indi olaraq istəslam. Aziz dostlar, səhnəyə Komiljon Otaniyozov nomidagi birinchi respublika yosh xonandalar ko'rik tanlovi sovrindori Og'abek Sobirovni taklif etamiz. Zarifli she'ri Shaydo dilim. Oh.
Thank you.
şiiri sevmeyenler. Thank you.
Qahramanlarım Alişir Sabirov şeiri. Rəqsədə Mükərrəmə Turğunbayeva mükafatının sovrindarı, Özbekistanda xizmət göstərən artist Gavhar Matyoqubova rəhbərliyindəki ansamblın rəqqasələri rəqsini Gavhar Matyoqubova səhnələşdirir. Yeah.
دلنازر تنگر یدیگی بر عزیز دوستر انسان جسد و جانه دست علاق در علاق دیدن شنده جان که جسد که کردید بلر جان جسد که کرمد نیچون جسد که کرمیسن دید سورسلر قول خنم دید جواب قیدارد دید جان شنده لزگی کوی چلمد دید کویگه مفتون بولگن جان از تسیکن جسد که کرگنه سیزمی قارد مرخبت دین لین تماشه کنید سیز مفتون یدگن عمر باقی لزگی رحمد Thank you.
مواسطه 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 مواسط